bugun jamiyatimizda demokratik qadriyatlarni qaror toptirish fuqarolarimizning axborot sohasidagi konstitutsiyaviy huquqlarini ta'minlash dunyoda va mamlakatimizda sodir bo'layotgan har qanday jarayonlar voqea hodisalar haqida tezkor hamda haqqoniy ma'lumotlarni yetkazishda ommaviy axborot vositalarining o'rni tobora oshib bormoqda davlatimiz rahbari matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlariga o'z tabrigini yo'lladi matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlariga hurmatli ommaviy axborot vositalari xodimlari qadrli do'stlar avvalo siz azizlarni soha rivojiga bugun ham munosib hissa qo'shib kelayotgan muhtaram faxriylarni matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni bayrami bilan chin qalbimdan muborakbod etib barchangizga o'zimning yuksak hurmatim va eng ezgu tilaklarimni izhor qilaman biz ommaviy axborot vositalari xodimlari timsolida o'zining chuqur bilim va tajribasi noyob iste'dod va mahoratini xalqimizning axborot sohasidagi konstitutsiyaviy huquqlarini ta'minlash mamlakatimizda inson qadrini ulug'lash odamlarning ongu tafakkurini yuksaltirish jamiyatimizda ochiqlik va oshkoralik muhitini mustahkamlash global axborot makonida milliy manfaatlarimizni himoya qilishdek janob ishlarga bag'ishlagan jonkuyar va zahmatkash insonlarni ko'ramiz jonajon o'zbekistonimiz o'z taraqqiyotining yangi va muhim bosqichiga qadam qo'yayotgan hozirgi davrda

muhtaram yurtdoshlar keyingi yillarda mamlakatimizda ommaviy axborot vositalarini xalq bilan muloqotning ishonchli ko'prigiga aylantirish zamonaviy axborot xizmatlari bozorini sog'lom raqobatni rivojlantirish media tarmoqlarining moddiy texnik bazasini mustahkamlash ustoz shogird an'analarini kuchaytirish soha xodimlarining mashaqqatli mehnatini munosib rag'batlantirish bo'yicha keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda ana shunday yuksak e'tibor tufayli yurtimizda ommaviy axborot vositalari soni ikki ming o'n oltinchi yilga nisbatan qariyb o'ttiz foizga ortib bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkitaga yetgani diqqatga sazovordir ayniqsa xususiy media vositalari hayotimizdan keng o'rin egallab borayotgani jamiyatimizda fikrlar xilma xilligini ta'minlashda tub islohotlarni amalga oshirishda joylarda yo'l qo'yilayotgan kamchilik va muammolarni dadil ko'tarib chiqishda muhim omil bo'lmoqda bu haqida so'z yuritganda televideniya va internet tarmog'ini integratsiya qilish maqsadida zamonaviy internet platformasi va uning mobil ilovasi tashkil etilgani milliy axborot makonimizda internet nashrlarining soni so'nggi olti yilda sal kam ikki barobar ko'payib olti yuz yetmish yettitaga yetganini alohida ta'kidlash lozim natijada davlat va nodavlat tashkilotlarining axborot manbalari yanada ortib aholi bilan to'g'ridan to'g'ri muloqot qilish odamlarni o'ylantirayotgan muammolarga tezkor munosabat bildirish turli mavzular bo'yicha ochiq xolis va tanqidiy fikr bilan chiqishda katta imkoniyatlar paydo bo'lmoqda axborot sohasida miqdor ko'rsatkichlarni sifat ko'rsatkichlariga aylantirish milliy jurnalistikamiz taraqqiyotini yangi bosqichga olib chiqish oldimizda turgan dolzarb vazifadir o'zbekiston media kompaniyalari ham jahon axborot maydonida munosib o'rin egallab global siyosiy ijtimoiy jarayonlarda faol ishtirok etishga intilmoqdalar buning uchun tinimsiz mehnat qilish ilg'or xorijiy tajribalar zamonaviy axborot texnologiyalari serqirra tahlil usullarini o'zlashtirib doimo izlanib yashash milliy jurnalistikamizning yangi avlodini tarbiyalash zarur yangi o'zbekiston taraqqiyot strategiyasida o'z ifodasini topgan bunday yuqori marralarga erishish uchun bizda barcha resurs va salohiyat mavjud fuqarolarimiz uchun axborot sohasida qulay imkoniyatlar yaratish davlat hokimiyati va boshqaruv organlari faoliyati ustidan jamoatchilik nazoratini amalga oshirishda ommaviy axborot vositalarining roli va ta'sirini kuchaytirish yana bir ustuvor vazifamizdir shuni qayd etish zarurki sohaning moddiy texnik bazasini yaxshilash xodimlar mehnatini rag'batlantirishga bundan buyon ham doimiy e'tibor qaratamiz ommaviy axborot vositalarini qo'llab quvvatlash va jurnalistika sohasini rivojlantirish bo'yicha kuni kecha qabul qilingan prezident qarori bu Bo borada muhim qadam bo'ldi unga ko'ra ommaviy axborot vositalarining qonuniy manfaatlarini himoya qilishni kuchaytirish kadrlar salohiyati va raqobatbardoshligini yanada oshirish ehtiyojmand va yosh jurnalistlarni uy joy bilan ta'minlash bo'yicha zarur chora tadbirlar amalga oshiriladi shuningdek joriy yilda qoraqalpog'iston respublikasi barcha viloyat markazlari va toshkent shahrida matbuot uylarining holati tanqidiy o'rganib chiqilib yangi binolar barpo etish yuzasidan zarur choralar ko'riladi ma'lumki jahonda e'tirof etilgan demokratik mezonlarga ko'ra matbuot erkinligi barcha fuqarolik va siyosiy huquqlar orasida alohida ahamiyatga ega albatta bu sohada yutuqlar bilan birga hali muammolarimiz ham yo'q emas keyingi paytda ijtimoiy tarmoqlar orqali ba'zi joylarda ommaviy axborot vositasi xodimlariga mensimay qarash ularning o'z vakolati doirasida erkin faoliyat yuritishiga to'sqinlik qilish holatlari uchrayotgani haqida xabarlar tarqalayotgani ham bu fikrni tasdiqlaydi shu munosabat bilan yana bir bor ta'kidlab aytmoqchiman biz barpo etayotgan huquqiy demokratik davlatda so'z va matbuot erkinligi doimo bosh qomusimiz va qonunlarimiz hamda prezident himoyasida bo'ladi ommaviy axborot vositalari xodimlarining o'z faoliyatini qonun doirasida erkin amalga oshirishiga to'sqinlik qilish bu demokratik islohotlarimizga qarshi harakat mamlakatimizning obro'siga putur yetkazish sifatida baholanishi kerak sud va prokuratura organlari bizga mutlaqo yarashmaydigan bunday salbiy holatlar bo'yicha qat'iy choralar ko'rishi lozim bir haqiqatni hech qachon esdan chiqarmasligimiz kerak barchamiz demokratiya deb atalgan buyuk maktabning o'quvchilarimiz bu borada hali ko'p narsalarni o'rganishimiz zarur farzandlarimizni ayni shu ruhda tarbiyalashda jurnalistika sohasi vakillari muhtaram faxriylarimiz o'zlarining boy tajribasi va ibratli fazilatlari bilan alohida namuna ko'rsatadilar deb ishonaman hurmatli ommaviy axborot vositalari xodimlari bugungi bayram munosabati bilan soha fidoyilaridan bir guruhi davlatimizning yuksak mukofotlari bilan taqdirlangani hech shubhasiz barcha ijodkorlarni yangi yangi marralar sari ilhomlantirib ularga katta g'ayrat va shijoat bag'ishlaydi fursatdan foydalanib siz aziz qalam ahlini qutlug' bayramingiz bilan yana bir bor chin qalbimdan samimiy tabriklab barchangizga sihat salomatlik ijodiy faoliyatingizda ulkan yutuqlar xonadonlaringizga tinchlik xotirjamlik baxt saodat va fayzu baraka tilayman shavkat mirziyoyev o'zbekiston respublikasi prezidenti